Assalomu alaykum barcha aziz obunachilarim, aziz tomoshabinlar, har doimgidek men Safarov Abdulmajid, siz Akbar TV kanalini tomosha qilib turmoqdasiz. Aziz tomoshabinlar, shunday ekan menga bir videorolik kelib tushdi. Shuni men sizlarga ozib bo'lsa-da tushuntirib, ya'ni videorolik davomida men sizlarga qo'yib o'tkazaman shu videorolikni bir ayolni murojaatini. Bu ayol mashinada avtohalokat tufayli nogiron bo'lib qolgan. Shu yordam so'rabmi, shu hokimgacha borgan, bu bechorani ancha qiynab, ancha gaplar bilan izza qilib, xafa qilib, ko'nglini og'ritib, bechora yig'lab video murojaat qilyapti. Shtobi. Endi bu yog'ini men sizlarga qanday aytsam ekan, endi videorolik davomida ko'rasizlar, endi hozir men sizlarga videorolikni qo'yib beraman hozir video davomida. Shunday ekan, videomiz oz bo'lsa-da sizlarni ko'nglingizdan joy olayotgan bo'lsa, like bosinglar. Hamda shu kanalda yangi bo'lsangiz obuna bo'ling. Sizlarning fikrlaringiz albatta bizga muhim. Iloji boricha kommentariyalarda o'zlaringizga qanaqa ma'lumotlar kerak bo'lsa, o'shanaqa videorolikda aytsalaringiz, biz shu videorolikni chiqarishga harakat qilamiz. Endi men ham yangiman, to'g'ri gapirishimda yoki nimasidir xatodir, lekin hech kim birdaniga o'zib ketmagan. Asta-sekinlik bilan odamlar bittasini yaxshini ko'radi, bitta yomonni ko'radi, shutib tanaladi, o'zaydi. Shunday ekan, gapni qisqa qilaman videorolikni. Kuzating. Albatta qiziq bo'lsa bittadan like bosib, videorolikni tarqatishga yordam bering. Barchaga rahmat. Sirdaryo viloyati Sirdaryo tumani Shirin mahallasi Reptibumi yotoqxonasida yashayman. Men shu yotoqxonani tinchligini o'ylab Zulfiya degan ayol bilan hokimiyatga borgandik. Nima komendant kerak emas deb, bu komendant er xotin bo'lib Beshbek bo'lib oldim. Melisalikda Melisa bo'lib ishlagan, hozir pensiyada yotoqxonada yashaydi, o'zini uyi bor, choyi bor. Lekin shu yotoqxonada yashaydi. Odamlar kim mahbuslarga qaraganda qarardi bor. Vaqti kelgan deb yeni ham urdi shuni xotin. Invalidligimga qaramasdan. Demak, shu masala bo'yicha o'zimizni tuman hokimiyatiga boruvdim, do'stmatov haqida ekan oldiga. Shunaqa komendant kerak emas, bizni shunaqa qilyapti deb. Menga yana dori darmondan yordam bering, yoki mazam bo'lmayapti, har uch oy davolanishim kerak, karantin tufayli davolanolmayapman, bensinga ham yetolmayapman deysan menga. Seni yering yaxshilab itarish kerak, seni itarsa yaxshi bo'lib ketasan deydi menga, qo'lini borkiga bor yomon qiliqlar qilib. O'zimizni tuman hokimiga chiqdim, keyin hokim bo'lib menga do'smatov haqidagi shunaqa qilyapti deb. Yana menga do'smatov haqidagi meni manita 24 soatda quritib yuboraman deb aytyapti. O'ligingni ham topolmaydi deydi, sen deydi kimsan bu yerda deb deydi menga, kun bermayapti borku. Mana hozirgi kunda hozirgi anaqada meni o'g'limni bitta o'g'lim bor, meni boqadiganim ham ko'madiganim ham shu. Meni hozir shu o'g'limni nasha bilan pastakka qilib qamatib yuboraman deyapti bor, kimga dodimni aytay? Qayerga boray men? Kimdan yordam so'ray? Iltimos menga yordam beringlar. Mayli meni nima qilsa qilsin, lekin bolalarimni nima ayb, meni o'g'limni nima ayb, meni o'zim kim ta'minlaganda tursam, ikkinchi qurbon nogironiman, avtohalokat tufayli nogiron bo'lib qolganman borku. Nimaga ular menga kun bermayapti? Bolalarimga men haqiqatni so'rab mahalla raisi yordam bermayapti. Menga yordam bersin deb respublikaga, o'zimizni respublika xotin qizlarga murojaat qilsam, meni ustimdan sutka olib chiqdi, ikki marta sutka olib chiqib uchakini tol takrin chirab qildirdi. Qayerdan to'layman men bu narsani, o'zi yeyishimga nonimga zo'rg'a pul topsam. Sen hali respublikaga chiqadigan bo'ldingmi deb menga ichki ishlar rahbari Abdullayev voy degan menga meni tiz cho'ktirib kechirim so'rattirdi xodimlarni oldida, ikkinchi marta
qay bilan o'ligingni itam topolmaydi deydi. Virus yo'qdi deyapti-da, shunaqa qilib demaysan, yo'q ko'raman deydi. Qani, iltimos menga yordam beringlar. Bir kechada o'ldirib yuboraman bola chaqay bilan o'ligingni itam topolmaydi deydi. O'g'limni nasha bilan pastamga qilib qamatib yuboraman deyapti. Bor, zellarni ko'tinga palon qilish kerak, buzoq qilish kerak deydi. Bir kechada o'ldirib yuboraman bola chaqay bilan o'ligingni itam topolmaydi deydi. Seni yering yaxshilab itarish kerak, seni yitarsan, yaxshi bo'lib ketasan deydi. Meni Sirdaryo tumanida 24 soat ichida ko'chirib yuboraman deydi.